Assalomu alaykum China Motors kuzatuvchilari va obunachilari. Mana bugun sotuvda tayyor turgan Chakman H3000 benzovozi haqida obzor qilamiz. Xo'p, Chakman H3000 benzovoz 20 kubalik bo'lib, sotuvda o'z tayyor logotipida qo'yilgan. Так. Bu benzovozni o't kuchiga kelsak, 275 o't kuchlik dvigateli qo'yilgan. Juda mustahkam. Atseklari 3 atsekdan iborat. 5, 10. Klientlarimiz xohish qilsalar, так, benzin bittasiga, bittasiga dizel i yana bittasiga misol 3 xil benzinlarimiz bor-ku, 80, 91, 95 shunaqa olib yursalar ham bo'ladi. Balonlari yumshoq balonlardan qo'yilgan, juda mustahkam. Kamerlik balonlari. Xo'p. AdBlue nimasi bor? Sistemasi. Shahar ichida yuradilar i nimani o'zidan chiqaradigan zararsizlantiradi AdBlue sistemasi. Balonlari yumshoq. O'zini nimalari bor. Juda mustahkam, qisollarga ega. Keyin yana bitta qulaylik tomonlari o'zini o'zi zapravka qiladigan chiqa mavjud. I 4 metr uzunlikdan chiqadi. Uzunligi. Zapravka qilib o'zini nima qilsalar ham bo'ladi. Xo'sh, o'zini agnatushtilari bor. Nimada? Mana ko'rsatib bersangiz bo'ladi, o'zini datchiklari bor. Так, oldidagi ikkitasi 5-5 atsekli. И bu uchinchisi 10 atsekli. Ha, bu yerda o'zini zapravka qiladigan i nasoslar mavjud. Shu yerdan zapravka qilib i yana zapravkalarga quyish nima qilsa bo'ladi jarayonlari. 300 litrli o'zini dizelni baki bor. Так, kabinani avtomatikki ko'taradigan moslamalari ham juda mavjud. Juda qulayliklarga ega. Kabina qismiga bitta haydab ko'rsatib nima qilamiz? Ko'rsatamiz. Chakman H3000 benzovozimizni salon qismiga kelsak, shoferlar uchun qulaylik birtasidan shu rul, ikkinchisi qulay sedenya. Nimalar bor? Magnitofon qo'yilgan, tablolar chiroyli qilingan. Так, ikki xil nimalar tizimi, xalqlar aro, shaharlar aro, misol signallari, konditsioner qo'yilgan, pastakanchiklar, xohlasalar dam olamiz desalar agar, i bir kishilik nimasi ham bor, to'xonasi. Oyna ko'tarishlari ham nima? Avtomatikki ko'tarish va tushirishlari. Haydab ko'rsatamiz. Qo'l tormozi ham nimasi bor. Juda qulay. Buni misol, rullari misol gidravlikasi juda qulay. Xuddi yengil mashina haydaganda bilasiz. Captiva, Captiva Sparklar xijolat. Uzoq yo'lgan charchatmaydi, misol gidravlika rullari, vazdushni sleniyalari, konditsioner qo'shib vaqtsalar. Oynalari yo'qdan 4 xil joydan ko'rsatadi. Juda qulay. Qulayliklarga ega bo'lgan Chakman H3000 benzovozimiz sotuvda tayyor. Past nomerlar qoldiramiz. Inshaalloh chiqsalar ma'lumot berib o'tiladi.
Yana shaffoflar uchun juda qulayliklarga ega. O'zlarini maishiy texnikalar narsalari bo'lsa qo'yiladi. Bu yerda o'zlariga nima qilingan joylar qo'yilgan. Yana misol magnitofon va nimalar bo'ladi, serinlar o'shani qo'ysalar bo'ladi. Pardalar uchun qo'yilgan maxsus nimalar bor, o'zlari qulaylik taxlab ustanovka qilsalar bo'ladi. Salonda o'zining nimasi bor, uni bu yerdan joyga qo'yilgan, yonada, ichada. Xullas, safarakalarimiz uchun juda qulayliklarga ega. Shunday olib minganlardan keyin, misol konditsioner, hamma shart-sharoitlari bor, juda qulay. Juda mustahkam, chakman benzin o'zimiz sotuvda tayyor. China Motors'ga murojaat qilsalariga yarim soat, bir soat ichida rasmiylashtirib olib kelsalar bo'ladi. Chakman H3000 benzovozimizni narxiga keladigan bo'lsak, narxi 63500 dollar. Skidkalari bor. To'lov turlariga kelsak, 4 xil to'lov usullari bor. Kredit va lizing, shotdan pul ko'chirish va naqd orqali olsalar bo'ladi. Pastda nomerlar qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqsalar, yana qo'shimcha ma'lumotlar berib o'tiladi.